Moskva va Sankt-Peterburg shaharlaridagi hamyurtlarimiz diqqatiga. Agarda siz O'zbekistonga arzon va ishonchli yetib kelishni xohlasangiz, sizlarga UzAvtotrans o'z xizmatlarini taklif qiladi. Xizmatlar Moskva-Toshkent va Sankt-Peterburg-Toshkent yo'nalishlarida amalga oshiriladi. Xizmatlar arzon va qulay hamda 100% ishonchlidir. Batafsil ma'lumotlarni ekraningizdagi telefon raqamlariga qo'ng'iroq qilib bilib olishingiz mumkin. Salom do'stlar. Bugun men sizlarga kamera tasviriga tushib qolgan dahshatli arvohlarni 5 taligi haqida aytib ko'rsatib beraman. Biz esa sizlarga bu videoni kechasi ko'rmaslikni tavsiya qilib qolamiz. Qani boshladik. Ko'p odamlar kompyuterda yaqinlari bilan gaplashib yoki bo'lmasa internet tarmoqlarida kechasi bilan o'tirib chiqishadi. Mana bu yigit kechasi do'sti bilan gaplashayotganda veb-kamerasiga yigitning orqasidagi eshik ostonasida turgan arvoh tasvirga tushib qolgan. Agar veb-kamera bo'lmaganida arvohni hech kim ko'rmagan bo'lardi. O'ylab ko'ring, siz ham yarim tunda kompyuterda o'tirganingizda sizning ham ortingizdan bir arvoh mo'ralab tursa, qanday dahshatli holat, shunday emasmi? Mana bu videoda bu yigit ayolini qabri oldida yig'lab o'tirganida, uning orqasida qandaydir arvoh paydo bo'lib, yigitni quchoqlamoqchi bo'ladi. Balki bu arvoh o'sha yigitning vafot etgan ayolidir. Mana bu qiz esa muxlislari uchun YouTube kanaliga video yozmoqchi bo'lganida, eshikni orqasida qandaydir noma'lum arvoh mo'ralab, bir necha soniyadan so'ng eshikni qattiq yopib qo'yadi. Eshikning qattiq yopilgan ovozidan qo'rqib ketgan qiz o'rnidan turib qarasa hech kim bo'lmaydi. Siz nima deb o'ylaysiz? U haqiqatan ham arvohmi yoki qizning oila a'zolaridan birining shunchaki hazilimi? Fikringizni izohlarda yozib qoldiring. Mana bu uchta erkaklar ruhiy seans orqali ruhlarni chaqirishga harakat qilishayotganda g'alati voqea sodir bo'ladi. Ko'ring. Thank you.
Mana bu yer osti tunnelida har yili ko'p odamlar metroning relsi ostiga tushib ketib vafot etishadi. Bu video Londonning metropolitenida tasvirga olingan. Bu videoning egasi metro kutayotib zerikib ketib, metroni kameraga tasvirga olishni boshlaydi va tasvirga noma'lum qandaydir ruh tushib qoladi. Balki bu arvoh shu yerda halok bo'lgan odamlardan birining ruhidir. Mana o'sha kadr.